deb ichinga tortasan bo'lmasa kasal bo'lasan. Ichimga tortsam kasal bo'lmaymanmi? Yo'q akam. Men ham yosh bo'lganman, boshqa chakman. Men saqichchaynim bor, dadam bilmasin. Qidi keladi. Qalbi kristal akamdan aylanib ketay. Oldimda erkak so'zda akam turganda qanday so'z jo'nataman, parvardacham? Uka, sen ham katta bo'lib qolding. Sen menga qarama. Men uylanma shunda sondirib yuraveraman. Sen uylanav, uydagilarga o'zim tushuntiraman. Akamas bu farishta kekirsa ham tillanadi kelsa kerak u. Xo'p dada. Dadam ish buyurdimi? Yerlarni ham o'zim og'daraman, mollarga ham o'zim qarayman. Sen qilma, kichkina bo'lib qolasan. Sen undan ko'ra yotib olib, qizlaring bilan gaplash. Yomon zo'ni PUBG o'yna. Davay. Ya, akam shunday bo'laman. Bittagina ish qildirsa o'lama. Ha, obod qayg'a. Qayg'a bo'laydi, o'qishqa bechadagina bolaga o'xshab metroda taqir-tuqur borib kelaman endi. Akangda jentr turganda metroda yurasanmi? Hamma kursdoshlaringda mashin bo'lsa, men serioz ishlarimni valasapda ham xalqib ketaveraman. Mashin sen haydab ketaver, ma. Kastim shim kiyo valasap deyveraman. Qiz bola bo'lganingizda ham 9da bitirmay yerga tegib ketdingiz lekin. Aka men 1000 yerda urib yerga jo'g'ib tashlasangiz ham kam. Hey, mana oq mashinni qora qo'ng'izchangiz bilan urib to'nkarib yubordim. Yo'q, sal bamfilchasi qirilibdi-ku. 10000 dollargina rasxod qilaman, yangiday bo'ladi. Menga temir emas, ukam muhim. Ye, bu orzudagi akamiz ibratli video bo'lib qolyapti-ku. Aka kesimga bitta tepingda. Ye, ukamni hech qachon urmayman. Ye, qudratingdan akani erkagi shunaqa bo'ladi-da. Davralarini durday oboging. Hey, bosmagan bosma ekanda baribir odam aytdi. Dinkasi qurib ketdi, bosag'an, bosag'an deb. Toza bir tilla qildilaringiz, ey shu. Hali ham bir pul so'ralmayapti, ya. Hali ham bir mayda imoratingdan bir 2 sotigina ber, meni mayda imorat qilay deyilmayapti hali ham. Ye, onalarini ko'rsin. Endi nima bola, bunchalar, ey, ko'rib, prosmotr 3 million, podpischik 500 ming, 600 ming, aniq qolgan 2 million, 400 odam qani? Qayerga ketyapsizlar, ey, akalar? Tashab ting bo'lsalaringiz, ketlangizlar, quvyapti bir. Bos ketingizlar, ey, bos ketingizlar, mana qana. Patsatsacha, tirs, laykcha, tirs. Bu bosqaningizda men semirmayman, aka men boy bo'lib ketmayman. Просто unda bilaylik, zaymni atnashingdan bilaylik, unda ko'ryapti. Ma'qul bo'lyapti, dimog'ingiz chaq bo'layotgan, his qilay unda, ey, his qilay, bosin uy kiysin, ey. Opa, singil, bosingizlar, yo bosib ko'rayotganlar bor-ku uni. Sizlarga adash yuragimni tup tubidasizlar, sizlar. Tup tubi. Agar bor-ku, shunday menda hozir bor-ku imkoni, shunday paket paydo bo'lsa, 15 ming dollardan hammaga. Bayram sovg'asi, tirr etib tarqatib. Xudo xolasa unaqa kunlar ham keladi. Davay, patsasi avval bosib qo'yamiz, like bosib qo'yamiz. Bitta duo qilib qo'yamiz. Hammaga xayrli kun.